Bo'ldi, motor bora bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Siz Zo'r TV telekanalida Voydot intervyu dasturini tomosha qilib turibsiz. Hozir bugungi bizi i anomi boshlovchi qani? Chaqirdilaring. Yo'q, yo'q, bo'ldi, shu yerdaman. Keling aka. Assalomu alaykum. Assalomu. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aka, nima bu? Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Kuzatib turganingiz Zo'r TV telekanali efirda Voydot intervyu dasturi. Bugungi mehmonimiz ismi istamaydi. Tanidingmi? Ana u Atsdim. Bilmadim. Bilmadim, xon familiyasi. O'zingiz bos. Dinoz ismi aminimi bilmaysizmi? Tanimaysizmi? Taniyman, sal qiziqroq bo'lsin deb aytdim. U bilan qiziq bo'lmaydi. O'ynagan kinolaringiz ham, o'ynagan rollaringiz ham, hammasini juda ham ko'p kuzatganman. Bir ikkita kinolarda. Astagfirullah. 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 Bitta boshlovchi yetardi. Agar san'atkor bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Shifokor bo'lardim. Odamlar o'lib ketgan bo'lardi shu kungacha. No te video, video. Nechi qavatga chiqqandan keyin yuragi taka-puka bo'lishni boshlaydi. Qavatlardan qo'rqmayman. Ha, domdan qo'rqmaysiz? Yo'q. Tog'dan qo'rqasiz. Javob bergim kelmayapti savolga. Axir boshchi gapirgandimi? Biroz yolg'onchiman de. Dinoz opa, siz ikkinchi farzandingiz Yigitalidan ekan, shu rostmi? Savolni yaxshiroq o'qing-chi, kimga tegishli ekan u? Voy uzr, Muqaddas Adullayevaniki ekan. Yechqoq. Kelinlar qo'zg'aloni kinosida chamadon yetalab kirasiz, Farrux Soyib kutalar. O'sha obrazni o'ziz yaratganmi, shu rejissyor yaratganmi? U rolni Dilnoza Kubayeva menimcha yaratganlar. Rejissyor Rustam Sadiyev. A, siz emasmi? Yo, yo, yo. Siz aldayapti. Yo, bularku. Ha, shular, shular. Hozir nima qilyapsizlarmi? Dilnoza opa, sizni eng mashhur qilgan qo'shig'ingiz qaysi? Yor yorlar. Ha, ana ana shu qo'shig'i. Mana shu qo'shig'ingizni o'zim shaxsan o'zim mazza qilib eshitaman. Dilfuza Ismoilova birinchi aytganki. Aslida opa keyin o'g'illagan. Ketamiz, bo'ldi. Umuman bir g'alati bo'lmadi. Shartlar bo'ldi, lekin. Savollaringiz qoladi. Men opa bilan yaxshi gaplashib o'tiruvdim lekin. Opa, aylanish. O'zi kerak emas. O'zicha opa ham emas shekilli, biz teng qurga o'xshayapti. Bizda xola deyildi. Xafa bo'lmay gapirishga rosa gapim ko'p, lekin nosog'lom odammi? Fikrini gapirmasdi, hech emasmi? Sevishmaganmisiz yoki sevishmaganmisiz bilan hech kim? Mani sevishgan ko'p. Kim ayta olasiz? Xayrlash uchun kerak-ku, opa, mana shart o'ynab qo'yaylik, tugaydi mana shu shart bilan. Yo'q, shart o'ynamayman. Odamni boshini qotirasan ey. Arg'imcha o'ynaymiz, olib kelaymi? Dondonch ko'rinishmi? Nima? Dondonch. Nima degani u? Voy, bilmaysizmi? Haqiqatan bilasiz. Qanaqa yoshda? Qanaqa yoshda? Manimcha shu dekoratsiyalarni hurmati, men bu operatorlarni hurmati o'tiraman shu yerda. Rahmat, opa. Yo, biz Dilnoza Kubayeva keladi degan uchun gullar qo'yuvdik. Aka, siz kelishingizni bilganman, boshqa boshqa ilonlar osib qo'ygan bo'lar, tipratikonlar, shunaqa narsalar qo'yib qo'ygan bo'lar. Sa televizordan ko'rib turish kerak edi. Sizchi bundan keyin faqat tomga chiqasiz sen televizorga. Aka, oboraveringlar, men hozir kelaman. Opa, xayrlashamiz. Qani, ming bor uzr. Mana shu yerdaman, o'zingiz bos. Nima qildi endi bu? Nima? Bashar yuzida kel. Basharasini ko'rmasin deydilar-ku. Opa, xayrlashamiz. Birinchi boshlovchi xayrlashadi bizni ko'rsatuvda. Opa, xayrlashamiz. Boshlovchi qilib qo'ydinglar-ku, bu opa keladi, ketadi. Men ssenariy yozib berdingizlar yana. Montaj qilib berdingizlar yana. Mayli, mayli, siz xayrlashing. Mashina bo'lsin. Aziz do'stlar, sizlar bilan Zo'r TV telekanali Voydot intervyu loyihasi bo'ldi. Sizlar bilan keyingi loyihamizda, keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Xayr. Keyingi safar Dilnoza Kubayeva akasi, iltimos. Sharmanda qildi, boshlovchi. Opa, xafa bo'lmaysiz. Uzr. Bor, bor. Opa, chiqib qolsa shunaqa. Tamom bo'ling. Mayli.
Kalinda ko'proq seriyasiz, rivojlanasiz. Sizning xayolingizdan sir chiqmay qoldi. Sağ bo'ling. Hayro opa, kelganingizdan xursandman. Sağ bo'ling. Ana iloji bo'lsa, Dilnoza ko'payga nomerni berib keting. Chaqirmoqchi edim.